O'zi ibodatda bo'lmagan odam boshqalarni islomga da'vat etishi, amri ma'ruf, nahiy munkar qilishi mumkinmi? Albatta, bu narsa juda nozik narsa, ya'ni da'vat ishi juda nozik narsa. Buni har kim ko'ringan da'vat qilaverishga ruxsat yo'q. Ayniqsa hozirgi savolda kelganidek, o'zi ibodatni ado etmay turib, boshqa birovlarni islomga, ibodatga, taqvoga demak da'vat qilishi mutlaqo mumkin emas. Zero o'zi amal qilmay turib bir narsalarni aytishi, amri ma'ruf qilganda uni foydasi ham bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda auzu billahi minash shaytonir rojim أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ degan. Odamlarni yaxshilikka buyurib, o'zingizni esdan chiqarasizmi? Holbuki siz kitobni tilovat qilib turibsiz, deb o'tgan ummatlardan ilmiga amal qilmaganlariga ana shunday xitobni qilgan. Shuning uchun bu ma'noda juda ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, ibodatsiz, o'zi amal qilmaydigan odamni da'vat qilishi, kishilarga gap gapirishini befoyda bo'lishini unutmaslik kerak. Shu bilan birga, o'zi gapirib, odamlarni amri ma'ruf nahiy munkar qilib, aytganiga o'zi amal qilmaganlik ham juda katta gunoh hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ataquluna ma la taf'alun degan. O'zingiz amal qilmaydigan narsani gapini gapirasizmi degan. Qiyomat kunida demak bunga qattiq bir azob bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam miyroga chiqqanlaridagi hadisda hikoya qilishlaricha ba'zi bir odamlarni lablarini o'tdan bo'lgan qaychilar bilan qiyilayotganligi ko'riladi. Shunda bular kimlar deb so'ralganlarida u dunyoda nahiy munkar, amri ma'ruf nahiy munkar qilib, o'zlari amal qilmagan odamlar deb aytiladi. Shu bilan birga da'vat qilish, dini gaplarni gapirish, odamlarni demak, ana shu shar'iy ahkomlarga yo'llash ma'nolari albatta, demak, o'sha narsani bilgan, yetishgan kishilarga demak ruxsat bo'ladi. Ana shu ilmini olgan, ustozlardan ruxsat olgan va o'zlarini ilmiy saviyatlari yetgan, bu borada hamma narsalarni joyiga qo'yib, qoyillatadigan odamlar da'vat ishi bilan mashg'ul bo'lishi kerak. Bo'lmasa, mana bu savolda kelganga o'xshagan ibodatga yurmagan, o'zi amal qilmaydigan odamlar aralashib ishni buzishlari foydani o'rniga zarar keltirishlari mumkin bo'ladi.